Rossiyadagi top mentalikka kiruvchi oliygohlarda o'qish niyatida bo'lgan hamyurtlarimiz diqqatiga Ross Universitet kompaniyasini tavsiya etamiz. Ross Universitet orqali siz Rossiyani siz istagan hududida joylashgan oliygohni siz istagan yo'nalishiga o'qishga kirish imkoniga 100% egasiz. Qaytgancha Ross Universitet orqali talaba bo'lgan kishilar uchun patentni endi keragi yo'q. Bu siz uchun yana bir imkoniyat. Ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Germaniyaning DZL agentligi axborotiga ko'ra, 12 iyun kuni NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg rasman harbiy alyansni Sharqiy Yevropaga yirik qo'shin joylaganini tan olgan. Stoltenbergning aytishiga ko'ra, NATO bu safar Sharqiy Yevropaga Rossiya bilan jang qilish yoki yangi front ochish uchun emas, balki o'sha ochilishi mumkin bo'lgan frontni to'g'riroq yangi urushni oldini olish uchun joyladi. Dezeltni Stoltenbergning iqroriga izoh berishcha, harbiy alyans endi haqiqatdan ham o'zi uchun juda og'ir falokatli yo'lni tanladi va bu yo'l NATOni butunlay tugatilishiga asos bo'ladi. Endi qo'shma shtatlarni urushga yangi turdagi moy sepish uchun boshlagan harakatiga to'xtalamiz. Washington Post agentligi axborotiga ko'ra, 12 iyun kuni Oq uyni strategik aloqalar bo'yicha koordinatori John Kirby o'zini rasmiy bayonotida Pentagonni Ukrainaga 1 milliard dollar turadigan Patriot raketa tizimlaridan yana bir dona yetkazib berishini bildirgan. Associated Press'ni John Kirby'ni ma'lumotini tasdiqlashiga ko'ra, Qo'shma Shtatlar Ukrainani og'ir ahvolda ekanidan xabardor va Washington Kiyevga patriotlarni berishga endi majbur. Sababi Associated Press'ga ko'ra, Ukrainaga havodan mudofa sifatida shu kunga qadar yetkazib berilgan patriotlarni soni Kiyevni himoya qilishga yetmaydi. Eslatib o'tamiz, g'arbdagi Kiyev rejimini homiylari 12 iyundan Ukraina osmonini himoya qilish uchun jiddiy bel bog'ladi. Bunga yana bir misol sifatida Norvegiyani Ukrainaga havo mudofa tizimlaridan ko'mak uchun qo'shimcha 240 million yevro pul ajratganini aytishimiz mumkin. Ispaniyaning Rebellion agentligini qayd qilishiga ko'ra, 12 iyun kuni Oslo Kiyevga faqat va faqat havo mudofa tizimlari uchun 240 million yevro pul bergan va Oslo Moskvani yoppasiga hujum qilib, Kiyevni bombardimon etishidan hozir qattiq xavotirda. Negaki Ukraina Respublikasini nokonuniy prezidenti Vladimir Zelenskiy o'tgan yili aniq sanalarda esa 2023 yilni mart oyida Norvegiyani Ukrainani Rossiya tomonidan vayron qilingan shaharlarini qayta qurish loyihasiga kiritgan edi. To'g'rirog'i Norvegiya urush tugashi bilan Ukrainani ma'lum bir qismini noma'lum muddatga o'ziniki qilgan holda u yerda shaharni qayta qurish bahonasida xohlagan ishini qiladi. Deganda unutmang, Osloni Ukraina hududida harbiy baza qurishi nazarda tutilgan edi. Endi Armanistonni kollektiv xavfsizlik shartnomasidan chiqishi bilan bog'liq axborotga yuzlanamiz. RIA agentligini ma'lum qilishcha, 12 iyun kuni Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan rasman Yerevanni kollektiv xavfsizlik shartnomasi tashkilotini tark etish haqida e'lon qilgan. Pashinyanga ko'ra, Armaniston tashkilot faoliyatidan Ozarbayjon bilan bo'lib o'tgan mojarodan keyin, aniqrog'i tarixiy mag'lubiyatdan so'ng norozi va u tashkilotni hukumat belgilagan sanada butunlay tark etadi. Endi Germaniya Bundeswehr polkovnigi Wolfgang Richterni NATOni Sharqiy Yevropadagi qo'shini to'g'risida bergan axborotiga o'tamiz. Polkovnik Wolfgang Richterni 12 iyun kuni Spiegel agentligiga bildirishcha, harbiy alyans ko'pdan buyon Rossiya bilan kuch sinash uchun payt poylab kelardi. Misol uchun Wolfgang Richterga ko'ra 2008 yilda Gruziya urushini boshlanishida ham NATOni roli katta edi. Aniqrog'i, o'shanda Rossiya Gruziyaga emas, balki Gruziya Rossiyaga hujum qilgan edi. Germaniya Bundeswehr polkovnigi Wolfgang Richterni urg'u berishcha, Rossiya tashkil topgan kundan e'tiboran NATO'dan yiroqda deb nomlangan siyosat yuritib keladi. Ya'ni Moskva NATO'ni hamisha o'zidan uzoqlashtirish uchun harakat qilardi. Biroq harbiy alyans buni teskari ko'rinishida ish yuritib, Rossiyani atrofini o'zini harbiy bazalar bilan o'rab oldi. Tabiiyki, Wolfgang Richterga ko'ra, Rossiya NATO'ni
bu harakatini jazosiz qoldirmaydi va o'sha jazo Ukraina bahonasida bu safar NATOni albatta izlab topadi. Siz hozir Germaniya Bundeswehr polkovniga Wolfgang Richterni Spiegel agentligiga bergan intervyusini eshitdingiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.